Ilgari koronavirusga chalingan bemor to'liq shifo topgach Moskvadagi shifoxonadan chaqirildi deya xabar berdi. Moskva shahar hokimining ijtimoiy rivojlanish bo'yicha o'rinbosari Anastasiya Rakova. 16 yoshli moskvalik qiz davolandi va bir sonli yuqumli kasalliklar shifoxonasidan chaqirildi. Shunday qilib, Moskvada 9 nafar bemor tuzaldi. Bu yaxshi natija dedi Rakova. Ma'lumotlarga ko'ra, qiz oilasi bilan yaqinda Italiyadan qaytgan. Onasi u bilan bir yuqumli kasallikka shifoxonasiga yotqizilgan. Shifokorlar qizga koronavirus tashxisini qo'yishdi, ammo onaning tashxisi tasdiqlanmadi va karantin qo'yilgandan keyin ko'p o'tmay ayol kasalxonadan chaqirildi. Qiz maxsus davolanish kursidan o'tdi va 2 hafta davolandi. Alohida xonada izolyatsiya qilindi. Bemorning ahvoli qoniqarli, kasallikning holati yengil edi. Natijada testlar tomonidan koronavirus infeksiyasini to'liq yo'qligi ko'rsatildi, dedi Rakova. U bemorning ahvoli yaxshi ekanligini aytdi va shifokorlarga ko'rsatgan yordami uchun minnatdorchilik bildirdi. Hozirda qizning otasi ham tibbiyot markazida shifokorlar nazorati ostida. Erkaklarning ahvoli qoniqarli, asoratlar yo'q, deya javob berdi Rakova. O'zbekiston Respublikasining maxsus apparatining aytishi bo'yicha chegara hududlaridagi mavjud chegara o'tkazish punktlari 23 mart kuni soat 12 dan boshlab barcha shaxslar uchun O'zbekiston Respublikasi hududidan chiqib ketayotgan boshqa mamlakat fuqarolaridan tashqari yopiladi. 23 martdan boshlab Toshkent shahrida barcha korxona va muassasalar mulkchilik shaklida qat'iy nazar asosida ish faoliyati ta'sir etmagan holda ishchi va xodimlarning qonunchiligi belgilangan tartibda mehnat ta'tilidagi chiqarish qolgan. Ishchilarning faoliyatini maksimal darajada masofadan turib onlayn yoki distansion tarzda tashkil etiladi. Xodim va ishchilar o'z ish joyida shaxsiy himoya vositalarini qopda bo'lishi talab etiladi. Shuningdek, karantin choralarini buzganlarga nisbatan qonunchilikda belgilangan tartib intizomiy choralar qo'llaniladi. Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar markazlarida 23 martdan jamoat joylarida shaxsiy himoya vositalari niqobsiz bo'lgan shaxslarga ogohlantirish beriladi. 25 mart kuni soat 6 dan boshlab ushbu holat qayd etilsa, bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobari miqdorida mazkur holat yana qaytariladigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobari miqdoridagi jarima qo'llaniladi. O'zbekiston Toshkentning markaziy ko'chalari ayni damda Toshkent shahriga respublikaning barcha hududlaridan kirish va chiqishni har qanday transport vositalarida avtobus, avtomobil, aviatemir yo'l 2020 yilning 24 mart kuni soat 12 dan boshlab to'xtatish bo'yicha qaror qabul qilindi. Bundan Toshkent shahri kirish va chiqishdagi cheklovlar yo'q tashish bilan bog'liq hollarga, shuningdek Toshkent shahrida doimiy yashovchi ro'yxatdan o'tgan shaxslar Toshkent shahriga kirish uchun tatbiq egallanmasligi belgilanadi. Transport vazirligi shunday deya izoh qoldirdi. Toshkent shahrida 24 martdan boshlab barcha buyum avtomobil sotuvi va barcha savdo komplekslari faoliyati vaqtincha to'xtatiladi. Dehqon bozorlari, supermarketlar, shifoxona va dorixonalar faoliyati avvalgi tartibda davom etadi. Ta'kidlash joizki, janoza va dafn ta'ziya marosimlari ixcham tarzda o'tkazish barobarida epidemiya hamda karantin davridagi talablar, xususan gigiyena qoidalari, qo'llarni yuvish, tibbiy niqoblarni taqish va boshqalariga jiddiy amal qilish lozim bo'ladi. Shuningdek, maxsus komissiya qarorida qayd etilganidek, xudoylar ham 15 kishi atrofida o'tkaziladi. Mazkur maraka marosimlar xonadonlariga o'tkazilishini yana bir bor eslatib o'taman. Taksida yo'lovchi tashishga avtomashinasi dezinfeksiyadan o'tkazmasdan chiqqan haydovchilar qonuniy chora ko'riladi. O'zbekistonda 65 yoshdan yuqori va surunkali kasallik bor bo'lganlarga uydan tashqariga chiqmaslik tavsiya etiladi. Koronavirusning kirib kelishi va tarqalishi oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining navbatdagi majlisida shu haqda qaror qabul qilingan. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni 49 nafarni tashkil etmoqda. Ulardan 19 nafari erkak, 30 nafari xotin-qizlar, shuningdek 4 nafari voyaga yetmagan boladir. Yosh jihatdan qaraydigan bo'lsak, 0 9 yoshgacha 4 nafar, 10 dan 19 yoshgacha 1 nafar, 20 dan 40 yoshgacha 27 nafar, 40-50 yoshgacha 7 nafar hamda 50-59 yoshgacha 4 nafar, 60-70 yoshgacha bo'lgan esa 6 nafarni tashkil etmoqda.
Bemorlardan 11 nafari orta ağırlıkta bolup, onlardan 5 nafari avvaldan surunkalik kasalliklariga chalingan sağlığını saqlash vazirligi shunday deya izoh qoldirdi. Fuqarolar tomonidan internet jahon axboroti tarmog'i va telefon aloqasi uchun to'lovlar o'z vaqtida amalga oshirilmaganligi sababli 2 oy davomida o'chirilishiga yo'l qo'yilmaydi. Vazirlar mahkamasi qarori. Respublika sanatoriya bosh vrachi Bahram Almatov O'zbekistonda koronavirusga chalinganlarning hozirgi holati haqida ma'lumot berdi. Hozirda koronavirus aniqlanib, davolanayotganlar ijobiy o'zgarishlar bor. Bemorlarning 5 nafarida kasallik belgilari yo'qolgan. Ular o'zlarini yaxshi his qilishyapti. Endi ularning organizmida virus bor yo'qligini 2 marta tekshiramiz. Shundan so'ng ular ehtiyotli shart 14 kun yana karantinda saqlanadi. So'ngra uylariga ruxsat beriladi deya izoh qoldirdi. Ayni paytgacha O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni 49 nafarni tashkil etmoqda. Ushbu infeksiya Rossiyada bo'lib qaytgan 2 fuqaro va yana biri esa Turkiyada bo'lib qaytgan bemorning turmush o'rtog'ida aniqlangan. O'zbekistonda koronavirus tarqalishining oldini olish maqsadida Farg'ona viloyati, Toshkent shahri va boshqa viloyatlari bilan bog'lovchi Qamchiq dovonida transport vositalari harakati va vaqtinchalik to'xtatilgandi. Faqatgina Farg'ona viloyatlari boshqa viloyatlarda doimiy ro'yxatdan turuvchi fuqarolar yashash manzillariga yetib olishlari imkon beriladi. Fuqarolardan ushbu cheklovlarni to'g'ri qabul qilishlarini olib borilayotgan tadbirlar va belgilarni tartiblardan qat'iy amal qilishi orqali xavfli virusning respublikamiz tarqalishini oldini olishi o'z hissalarimizni qo'shishlarini so'rab qolamiz, deydi. O'zbekistonda jamoat bo'lib masjidlarda namoz o'qishlik vaqtincha to'xtatiladi. Shu jumladan juma namozlari ham mamlakatimizda o'qilmaydi. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy hazratlari Usmonxon Alimov O'zbekistonda 24 soat telekanalda diniy marosimlarni o'tkazish tartibi haqida bayonot berdi.